aka-ukalarimiz. Kombinat bozorda Marg'ilon. 7-may 2026-yil. Hafta kuniga shanba. Mana bu qizil tushlarimizni 500 ming deyishyapti. Jupuni mana ikkitasi mana. Ko'p qizil tushlar 500 ming, bunisini 1 million deyishyapti. Nerede endi bilan tasvirni so'rab bellasmish buni. Evet, şöyle ekan. Ben zam sotib olaman deb, men moda kerak to'g'ri. Shunday narsalar ekan. Alo. Pokistonimiz nech pul? Pokiston 50 ming. O'ynab yuradi. Alo. Yaxshi. Shunday ekan. Nech pulga bermadingiz qizil tushlarni? Buni so'rashyaptimi? Ha, 250 ming beryapti. Ha. Shunday narsalar ekan. Tayyor. Ha. Moda kerak. Olgan pulimni ham so'raman. Ha. Endi bozor xafa bo'lmaysiz. Ha, albatta. Bozorda qurudan bor ekan kattalarda. Kelinmaganlar uchun mana chiroyli syomka qilib beramiz, bo'lmasa. Kechalari. Ular tedishkilik aka. Puli nech pul bo'lyapti aka? Puli 1 million. Ha. Tedbilar ekan. 1 million ekan mana aka-ukalarimiz. Zo'r tedbilar. Uni bolalar ish kerak. Ajoyib. Ha, ular uchadi ular. Assalomu alaykum aka. Hoji kimdan keldi? Avtobusdan. Olmasa. Taksida ketdi. Ketishda joy bo'lsa, sizlar bilan ketaman, bo'lmasa taksiyani. Ya, borashda do'y o'rganib. Endi da hozir yo'qsiraman. Endi da hozir yo'q. Sekin olamiz-da. Ma'laykum. Bo'da yo'q. Toshkent chinnilar. Toshkent chinnilar. Aka bular parini nech pul deyapsiz aka? 250 deyapti akami bor. 250 ming so'mdan ekan. Mana Toshkent chinnilarimiz. O'ynab uchishga javob deyapti. Nomerni ayting aka endi. Telefon qilib aloqaga chiqaradi. 90 307 1009 ekan. Ismlar Farhod aka. Telefon olaverasizlar. Ajoyib kattalar ekan. 1 yoshliga bular aka o'zi. 1 yosh. Tanab kattalar ekan. Jupon nech puldan dedingiz? 250 kam. Jupa 250 ming so'm kam bor ekan mana. O'tib berishar ekan. Juda sifat qinoq ekan. Yaxshi boqilgan ekan, zo'r. Chiroyli narsalar ekan. Tozaligini qarang. Akkalarni ham
Akkalar ham parishkiriga bu. Shunda harakat. Qo'shliq olgan akkalarni ham qo'shlig'idan olgan. Bu akkalaringiz nech bilyapsiz? 100 ming kami bor unda. 400 ming kam bor ekan bu 250 akkalar. dedim, hozir kami bor. Ayyor qaragan. Tayyor chuchuklardan. Ajoyib budan. Tuxumga haydab qo'yganlar. Zo'r. Nima deydi? Bu akkalar bor ekan. So'z akkalar. Nech pul ekan bu? Yani ne ko'rdim shekilli bularni. Qapasida turib Bu yerda turgan. Yo'q boshqami? Boshqa ekan. Nechta bor ekan bundan aka? Yo'q, pishkun olganim yo'q aka. Bu sochmi yo? Uni nimalardanmi? Chiroyli narsalar ekan aka. Allohni bersin. Bunday chiqoni yo'q, o'raman. So'qqiz to'shlan har u yo narniki u. Bo'lami? Ha, deydi. Mana bitta bola bor. Jupi nech pul ularni? 100 ming bering. Oy, uchovini ol. Ajoyiblar bor ekan mana. Ammo ko'z o'rib qoldi jonajon. Kelamiz aka. Endi boshlanadimi bo'lsa? Bola bo'lmaydimi? Kichkinada bular. Mana. Bular kichikroqda. Ajoyib kattalar chiqyapti. Sekin-sekin yana ko'payyapti. Gulbodonlar nech puldan ekan? Jupi. Juplar nech pul deyapsiz aka? 250 mingga bermadim, uchtasini 350 mingga berdim. Mashin bilan mana bir qo'l. Bular qaysi sorti bu? Teddilarmi bular? Ha, royal kamagar. Ko'rishgan. Kamagar. Ana gulbodonlar bor ekan. Bu juvonachalaringiz nech pul ekan? Bir tovog'mi bular? Puli-chi puli? Chokar bo'lib ketadi bu keyin. Chokar bo'lib ketadi, chiroyli bo'lib. Ha, paypog'im chiqqan ekan, deb chiqqan ekan. Bolani yaxshi beribdi. Ha, yaxshi. Ma'lum o'zgaradi. To'g'ri ekan. Baba kelin stolga o'tiring. Bu gulbodonlarni nech pul deyishyapti? Ajoyib gulbodonlar ham bor ekan. Bozorlar boshlandi mana. Ha, akaxonlar. Charchash yo'qmi? Ha? Charchash yo'qmi? Oq sotib bor. Berajak puliga buni. Qoradimlar, malladimlar. Juda kattalar ekan. Zo'r. Aka-ukalarimiz mana hali tovuq bozori ham bor ekan mana. Kelib mana
Olsam bo'ladi. Bu kurka jo'jalarni ich bilan bo'lib ketdi. 110 ga berasizmi aka? Aka, kurka jo'jalar. 75 mingami? Ya. Mana to'qqa ochiribdi. Hozir qimmat u. Necha kunlik bo'ldi bu? Men bir hafta bo'lganda katta bo'lardi. To'qqa ochirgan ekan. Enasini yana tuxum yo'qotdi. Javobdan yaxshi bo'lgan odam avvalo qayboq. To'q ochirgan ekan, inasini yana tuxum aka 60 mingdan kami bu. Yaxshi. Bundan ham kichik oladi bu. Ular 2 pul. 50 mingdan kami. Mana kurka jo'jalarimiz 75 mingdan chiqdi. Yuradi, bu 10 kunlik g'oz katta. Yuradi, hozir 600 Necha pul ekan u jo'jalari? Jo'jalar 150 dan kam tushiramiz. Ha, yaxshi. Bozori hammasidan bor ekan mana. Ularda ham antiqalar chiqdi, yaponchalar. Bu yaponchalar necha pul ekan jupi? 400. Ozgina kelishtirib. Ha, yaxshi. Bozorni bersin. Buni qanazot bu tovuqni nimasi? Rekirda. Kallar ajoyib chiroyli ekan-a? Chiroylasa bu. Ya, uyda yurganda ham chiroyli bo'lsa kerak. Ko'rsiz. Xorazmdan bo'lib chiroyli yuradi. Ha, vaqti dahshat chiqib qoldi. Bozorda qashaqlarcha eng qimmat mana shu. Ha. Mana qiyonlar. Bedanalar bor ekan. Qo'g'larimiz bor ekan. Bu yoqqa jo'g'li mana kelib ko'raverasizlar. Chiroyli urdalarimiz bor ekan mana. Bu indiyitgachalar necha pul bo'layotgan kishinasi? Bolalar indiyitgan. 60 dan kam bor tushib beramiz aka. 3 haftalik bo'ldi. Ha. Kami bor. Bozorni bersin. Ajratib beraveramiz. Bo'ldi ekan, bozorni o'zi. Yaxshi narsalar ekan. 300 ming sotilyapti, o'g'il. Aha. 2 dollar. Hozir qo'rg'onga olmadi. Gazga qani suyib ko'rmaymiz. Qanaqangi xushbozorlar katta bor ekan. Bo'gaylar, qushlar hammasidan bor ekan. Quyoshlar. Bo'pti, 120 ga berasizmi tog'a? Hozir olib ketaman. Qaysini? Bering. Xo'rozni 120. Bering aka. Bering tog'a. Ha 5000 qo'shib bering. Bo'lsin. Bering 5000 qo'shib bersana. Bering 5000 qo'shib beradi. Bering. Mana 125 bo'ldi xo'roz. Baragasini bersin. Bu. Yo, qani Nima indiydi bolasimi? Ha. Necha pul bu? 75 mingga. 75 ming. Hammasi mi? Instagramda ko'rib. Yo'q, bromalarimiz yo'q ekan. Bu necha kunlik bu? Ko'chasi broma bilan Ulug'bor ekan bir. 2 kunlik necha pul bo'lyapti bu? Ha. Zot qaysidan bu? O'talmadi. Endi o'tamiz. Yo, zot qanaqangi zot bu? Andijon qora. Ha. Kelishib Bularchi bular?
Bu ham Andijon qoradanmi bu ham? 15. Ha ya. Kattaroq qo'yganlar ekan bu. Oydin beradi. Ko'p. Necha puldan berasiz endi buni onaxon? 200 ming beryapti. 20 ming Ulardan. Bu yesalar. 5 mingdan 10 mingdan o'tizda necha puldan berasan? 5 dan deyapti-da. Voy, yo'q men unutmam. Mana 5 minglik yerda bolalar. Bu nimaga bu? Mana bu. Mana onu sheriga urdish. Bunisi 5 ming. 5 mingdan ekan mana bu. Haligi bola. Sanjon, haligi bola. 6dan. Yo'q, bo'lmaydi. Bo'pti 20 mingga shunda berasiz. Bunaqa bo'lmaydi. 20 mingga shunda. Bozorlar shunaqangi. Hammaga omad kelaverasizlar mana. Marg'ilon kombinat bozori. Shu bozorga. Hajat fotosimni so'rashyapti.